ellik olti metanning 3.01 butun 24 ta molekulasidagi uglerod atomlari massasini aniqlang metan s 4 bizda 3.01 butun 24 ni 23 qilib yozib olishimiz uchun vergul surish kerak bunda vergul surganimizda 30.1 butun ko'paygan o'n uni ustidi yigirma uchta bo'ladi ikkinchi ish metanda uglerod atomi bitta turibdi ya'ni olti butun yuzda ikki ko'paygan uni ustida yigirma uchta molekula tutganda uglerodnimiz og'irligi o'n ikki gram bo'lyapti lekin bizda masala shartida o'ttiz butun birni bergan o'ttiz butun bir ko'payg yigirma uchta bo'lganda esa qancha gram bo'lgan bizda oltmish gramm chiqdi demak to'g'ri javobimiz d javob ellik yettinchi masala kaliy xromatni o'n to'qqiz butun to'rt gram massasidagi kislorod atomlar sonini hisoblang demak kaliy xromatni yozib olamiz kaliy xrom o to'rt molekulyar massasi bir yuz to'qson to'rt gramm kislorod atomlar soni esa bizda to'rtta turibdi demak to'rt ko'paytirilgan -e avogadro soni cha atom tutadi bizda o'n to'qqizu to'rt grammida so'rayapti x teng nol butun to'rt ko'paytirilgan -e avogadro soni ya'ni ikkinchi ish 0.4 ni Avogadroga ko'paytirib qo'ysam bizda kelib chiqadi 2.408 butun to'rt ko'paygan stid yigirma uchta to'g'ri javobimiz a variant ekan 58 normal sharoitda o'lchangan qirq ikki butun nol besh litr uglerod to'rt oksididagi kislorod atomlari sonini hisoblab toping demak uglerod to'rt oksidi so ikki bizda yigirma ikkiu o'ndan to'rt litrida kislorod atomlar soni ikkita ikki ko'paytirilgan avogadro sonicha chaqilib yozishimiz kerak qirq ikki butun nol butun besh litrda esa uch butun yetti yuz ellik to'rt chiqadi uch butun yetti yuz ellik to'rt ko'paytirilgan avagadra sonicha demak ikkinchi isha ko'paytirishimiz kerak uch butun yetti yuz ellik to'rtni ko'paytiramiz olti butun yuzda ikki ko'payga st yigirma uchga bizda kelib chiqadi yigirma ikki butun olti ko'paygan uni usti yigirma uch demak to'g'ri javobimiz d javob ekan